ustoz devorlarga barcha turdagi jonli narsalar rasmlari osilgan uyga farishtalar kirmaydimi yoki rasmlarning farqi bo'ladimi bir domladan so'ragan edim jonli suratlardan faqat hurmatga sazovorlari osilgan bo'lsa o'sha uylarga farishtalar kirmaydi degandi shuni batafsil tushuntirib bersangiz bismillah alhamdulillah vassallotu vassallam ala rasullah o'zi uh, hadisda uh, surat va it o'rgan bo'lgan uyga farishtalar kirmaydi deyilgan surat mutloq kelgan ya'ni hurmatli surat yoki hurmatsiz surat deyilmagan bu yerda masalan odamni surati bilan mayminni surati bo'lsa ikkovsi ham surat baribir jonli narsa surat nima uchun masalan illatiga qarasak nega suratdan qaytarilgan desa chunki suratlarga ibodat qilingan suratlarga ibodat qilingan demak o'sha joni bor narsalarga ibodat qilgan kimdir mana hindistonda molga ibodat qilyapti odamlar molga mol hurmatlimi ma? hurmatsizmi masalan sizningcha molni surati bo'lsa ya'ni bunda farqi yo'q masalan odamni da surati bo'lsin maymunniki bo'lsin eshakn surati bo'lsin u joni bor narsa bo'lgandan keyin surat bo'ladi o'sha hadis mutlaq kelgan hadis falon narsani pison narsa deb ajratmagan qoida bor mutlaq yajri ala usuliy qoida shuki mutlaq kelgan narsa mutlaqligicha talqin qilinadi mutlaqligicha ishlatilinadi suratmi surat joni bor narsa o'sha şey mana yani, surat ki, yani, adip, demey, gani, çiziş, bu suratga kiradi musavvirlarga aytilinadi degan mana hadisda kelgan surat chizuvchilarga qiyomat kuni alloh taolo aytar ekanki qani yaratgan narsalaringga jon beringlar deb azoblanar ekan azoblar ekan jon ber deb o'shanga qanday jon beradi buni demak bu degani joni bor narsani chizish bu nima musavvirlikka kiradi musavirlarni olloh la'natlagan degan genel hadisda surat deganda xullas o'sha joni bor bo'lgan narsani tushunamiz va mo'min odam uyimdan farishta qochmasin degan odam albatta bu narsaga e'tiborli bo'lishi kerak vallohu alam